ha aytmoqchisizki insonni jismini ham nafsini ham haqqi bor bu, bu yoqda ibodat qilish kerak haromdan tiyilish kerak parhez qilish kerak me'yorni qanday ushlaymiz demoqchimisiz mana farzlarni bajarasiz ochiq haromlardan tiyilasiz halol bilan cheklanasiz mana shu dinga amal qilish bo'ldi endi en mana shuni ichida hech qachon jismingizga nima yo'q o'zi asli oddiy hayotda jismga hech qanaqa zarar yo'q ba'zi odamlar o'ylaydi halol harom masalasini gapirsangiz voyu deydi u deydi sen deydi isholmasang chekmasang falon falon o'yinlarni harom o'yinlarni o'ynamasang qimor o'ynamasang bemaza ishlarga bormasang bu qanaqa hayot bu hayotda do'zaxda yashaganday yashaysan ekanda de, qiynalib deb tasavvur qiladi aslida şa, o'sha shariatdagi halollikni o'zi sizga eng katta rohat eng katta nima jismingizga eng katta o'sha jisminizga haqqini ado qilish hisoblanadi nimaga misol uchun ichkilik qancha maza qiladi bir kayf qilib o'zi bir bemaza narsa bo'ladi endi biz odamlardan eshitishimizcha yoki hididan bilishimizcha bo'ydan bilinishicha bu bemaza narsa bo'ladi o'zi ichib maza qilmaydi ichib maza qiladigan narsa bo'lmaydi undan keyin ham nasa bo'lsa kayf qilib maza qiladi bir soat maza qiladi keyin bosh og'rig'i turadi hayotingizdan chiqadi uyog'i azob lekin alloh harom harom qilgan narsa haromdan o'shandan tiyilsangiz undan o'sha ichkilikdan oladigan qanaqa bir rohat bo'lsa nafsda agar undan ming chandan rohat uni tark etishda işte bor zino kimdir shuni maza deb bilishi mumkin lekin zinoni ortidan qancha kasallik qancha nopoklik qancha vijdon azobi qancha mashaqqatlar borki u yarim soat bir soatlik rohat yo'q bo'lib ketadi zinodan to'xtalishingiz siz o'zingizga rohat boshqa hamma narsada xuddi shu mana shu shariatni hamma buyruqu qaytariqlarda xuddi shu haqiqatni ko'rasiz shariatga amal qilish qaytarig'idan qaytarishb buyruqni bajarish faqat rohat bo'ladi satr avratda yurish shariat buyurgan farz erkakka ham ayolga ham ma'lum satr avrat shartlari bor kimlardir o'ylaydiki vo wow, bu satr avratda yurib deydi qiynalib a azobda yashaydi bular maza qilib bizga o'xshab yechinolmaydi deydi lekin o'sha kiyimni avratini to'sib yurgan odam o'zini sharafini sharafini shundoq tuyadiki uni rohatini boshqa hech bir narsa o'rnini to'ldiraolmaydi qalbi xotirjam irzni sha'ni xotirjama u bu, bu poklik insonni ruhiga shundoq zavq beradiki anavi nafsoniy rohat u mingdan birga ham to'g'ri kelmaydi rasulakam alahivasalom bunga bitta misol aytganlar kim nomahramdan ko'zini tiysa olloh unga iymonni halovatini beradi deganlar nimaga desa anavi nazarda boshida rohat borga o'xshaydi chiroyli ayol chiroyli qiz ko'rgisi keladi tomosha qilgisi keladi lekin baribir u davomi azob unga yetisha olmasdan azoblanasiz misol uchun uni unga nazar solishni o'zida qalbga shaytonni o'qi sizga uriladi undan azoblanasiz agar ishki tushib qolsa undan battar azoblanasiz undan tashqari ka, qalbingizda ibodatiz iymoningizni halovatini yo'qotib azoblanasiz hammasi azob lekin nazardan <ind Aubain> bitta <Chip>. tiyilsa siz haromdan tiyilganingiz uchun endi alloh sizga uni o'rniga ming chandon katta rohatni berib qo'yadi iymon halovat ibodat halovat hamma gunohdan tiyilishda mana shu natija bor olloh subhana va taolo mana buni qilma degan bo'lsa shundan tiyilsangiz koni rohat o'zi u illo shayton sizga o'shani mashaqqat qilib ko'rsatadi aksini chiroyli ko'rsatadi shayton ularga o'sha yomon ishlarni chiroyli ko'rsatdi bir masalan aytaylik birovdan o'ch olish bir urib mazaq maza me qilib olib urib mazaqilb kılı qilish bitta narsa lekin kechirsangiz undan ham katta rohat bor misol uchun mana shu haqiqat muhtaram azizlar shariatni hamma amalida bor shuning uchun halolda halolga cheklanib haromdan tiyilish deganda de odam go'yoki o'zini bir haligi ma cheklangan mahbusdek his qilmasligi kerak aksincha ulamolar aytadilarki alloh subhana va taolo qachon bir narsadan bandani qaytarsa banda o'shani badalida o'sha navdagi ne'matdan uzoq foydalanishi uchun taqiqlagan bo'ladi zinodan qaytaradi toinki sog'lom jinsiy hayot bilan siz uzoq muddat shu ne'matdan foydalaning ha voy yetmishvoy voylar bo'lsin nimaga halollikni oqibatida hmm? ya yoinki yana boshqa haromdan yeyish xullas aom o'g'irlik masalan oxiri voy va hokazo shuning uchun ulamolar aytadilarki alloh subhanava taolo birinchidan qayerda harom deb bir narsani taqiqni qilgan bo'lsa uni badalida haloli halolini qilib qo'ygan albatta halol joyi bor zinodan qaytarsa nikoh bor chanqoq chanqoqbosli ichimliklar tiqilib yotibdi va hokazo ikkinchisi o'sha haromdan tiyilib halolga yurganingiz uchun misli ko'rilmagan rohat bor moddiy ma'naviy rohat u faqat ma'naviy rohat emas moddiy ma'naviy manfaatlar bor shuning uchun jismni haqqini ado qilish deganda de, ana o'sha haromlardan tiyilishiniz o'zi jismni haqqini ado qilish ibodat jismni haqqini ado qilish bir doktor tanishimiz bor aytadiki ellik yoshdan keyin besh mahal namoz eng zo'r badan tarbiya o'zbekchasiga gimnastika bo'ladimi eng yaxshi badand tarbiya besh mahal namozni agar sunnatlari bilan chiroyli o'qisa o'sha odam sog'lom bo'ladi jismoniy o'zi manfaati bor va hokazo endi yani jism bilan shariatni haqqi bitta nuqtaga kelib qolsa jismga tajovuz zarar aniq bo'lgan paytda shariat chekinaveradi ro'za tutsangiz sog'ligingiz orqaga ketib qoladi shariat sizni ma'zur tutadi tika tursangiz boshingiz aylanib ketyapti o'tirib namoz o'qivering va hokazo jismni jismga zarar ya'ni uni haqqini qandoy belgilaymiz deyapmizku ochiq zarar ko'rilgan paytda yoki uni manfaati kesilayotgan paytda qaysidir zarur manfaat zarurat shariat chekinadi mana shu bilan jismni ham haqqini ado qilgan bo'lasiz